Assalomu alaykum. Namangan moshina bozori YouTube obunachilar uchun. Bugun Namangan moshina bozoriga yetib kelganmiz akalar. Ko'rib turganlaringdek, savdolarimiz asosiga tugamoqda. Sizlarga sotilgan va qaytayotgan moshinalar narxlari bilan tanishtirishga harakat qilamiz. Sotilganlar narxini, sotilmaganlar ma'lumotlari bilan nomerlarini qo'yib qo'yamiz akalar. Bemalol aloqaga chiqib savdo qilishingiz mumkin akalar. Sizlar uchun minnatdormiz akalar. Bittadan like, fikringizni kommentariyada yozib kelishni unutmanglar akalar. Namangan moshina bozoridamiz. Xo'p, bunda biz boshladik akalar. Qaytayotgan moshinalar narxlari bilan sizlarni tanishtiramiz. Qani ketdik. Aka, Gentrawn sotildimi, qaytdimi? Qanchaga sotildi? Qanchaga? 11 mingga. Yili necha edi? 21. Yurgani? 75 ming. Zo'r aka. 3-paysi avtomat Gentrawn sotilibdi akalar. Navbatdagi Gentrawn sotildimi, qaytdimi aka? Qanchadan? 9 dan. Qo'shta beramiz. 10 yerimdan o'tib beramiz. Yili? 19. Yurgani? 132. Nomerimiz 93lik 584 Aha. 5884. aloqa chiqar. 3-paysi avtomat. 3-paysi avtomat Gentrawn elegant pul ekan akalar. Akamizga aloqaga chiqishingiz mumkin. Spark sotildimi, qaytdimi aka? Sotilmabdi. Cobalt sotildimi aka? Nexia sotildimi, qaytdimi? Yo'q, sotilmadi. Yili? Yil 2004. Qanchaga sotiladi aka? 4,5 mingga beraveramiz. Nomerimiz 93lik. aha. 366 241. Yurgani qanaqa? 274 ming. Kraskalari? 5-10%. Aloqaga chiqadi aka. Akalar, ushbu Nexia birimizni xarid qilishingiz mumkin. Captiva sotildimi, qaytdimi aka? Yo'q, Captiva ham sotilmabdi akalar. Namangan moshina bozorida. Dava sotildimi, qaytdimi aka? 21 ming yurgani? 80 ming. Zo'r aka, quloq olsin. Akalar 2021-yil Damas'imiz 5 mingga sotilibdi. 80 ming yurgan kraskalar top-toza holatdagi Damas'imiz. Namangan moshina bozorida akalar, imkon qadar sizlarga sotilgan mashina narxlari bilan tanishtirishga harakat qilamiz. Aka, Gentrawn sotildimi, qaytdimi? Qanchaga aka? 12350 ga. Yili? 2248 ming. Zo'r aka, quloq olsin. 3-paysi avtomat Gentrawn akalar. Quloq olsin akamizga. Matizmi sotildimi? Qanchadan qaytdi? 32dan qaytdi. Qo'shta beramiz. Yuravering sekin. 32dan qaytdi. Nomerimiz? Bo'ldi aka. Akalar, Matiz qaytdi. Nexia nima bo'ldi aka? Sotilmadi. Qanchadan qaytdi? 4 mingdan qaytdi. Qo'shta beramiz. Ha, beramiz. Nomerimiz? 90lik. Aha. 350 76 65. Yili? 2009. Aloqaga chiqishadi aka. Ushbu raqamlarga akamizga aloqaga chiqishingiz mumkin. Sotildimi, qaytdimi? Qanchaga? 11250 ga. Yili? 23 31 ming yurgan. Zo'r aka, quloq olsin. Kraskalar toza, gazlari bor ekan akalar. Kobaltimiz sotilibdi. Olganga, sotganga puliga baraka bersin akalar. Gentrawn sotildimi, qaytdimi aka? Qanchaga? 12,5 mingga. Yili? 23. Yurgani? 10 ming. Zo'r aka, quloq olsin. 3-paysi avtomat mulki yo'g'idan ekan akalar. Xo'p akalar, navbatdagi Nexia 3imiz. Aka, sotildimi, qaytdimi? Qanchaga? 22 9800 ga. Yurgani? 48 ming. Kraskalar qanaqa edi? Zo'r aka. Quloq olsin. Akamizga quloq olsin. Nexia sotibdi akalar. Assalomu alaykum aka, charchayapsizmi? Rahmat. Onyx sotildimi aka? Zo'r aka, qanchaga? 11,5 ming. Yili? 2024. 19 19,5 ming yurgan. Zo'r aka. Akamizga quloq olsin akalar, Onyx'ni sotibdi. Nexia sotildimi, qaytdimi aka? Qanchadan qaytdi aka? Ana, qo'yay. Qanchaga beramiz? 4300. 4300. So'ralyapti, kelishadi, joyi bor. Yili 13. 13 yurgani? Yurgani 3780. Kraskalar qanaqa aka? Kraska bor, aytmaydi. Nomer qoldiraylik. 90chilik. Aha. 235 22. Aloqaga chiqadi. Akalar, ma'lumotni eshitdinglar. Yana ham to'liq ma'lumotlar telefon raqamlari orqali bilib savdo qilishingiz mumkin. Aka, aloqaga chiqadi. Namangan moshina bozori. Xo'p akalar, navbatdagi Nexia 2. Aka, sotildimi, qaytdimi? Qanchadan qaytdi? 3400. Qo'shta beramiz. Nomerimiz? Ha. Bo'ldi aka. Akalar, nomer berish xohlamadi. 3400 dan qaytdi moshinamiz. Gentra sotildimi, qaytdimi? 100 kam 10 mingga.
Sotildi. 99 ga 21 89 ming yurgan toza. Zo'r aka, qutlug' bo'lsin. Akamizga qutlug' bo'lsin akalar. 9900 ga sotildi. Sotildimi aka? Qanchaga? 4000 ga sotildi dedi, yillarni eshitib qoldik. Menga mashina bozorda akalar. Aka, Gentra'm sotildimi? Qanchaga? 17 mingga. Yili necha edi? 23. 23 zo'r aka. 3 paysi avtomat qorasi akalar. Akam sotdi. Bo'ldi aka, motor qilingan aka, boshqa motor o'rnatilgan ekan akalar. Labo sotildimi, qaytdimi? Laboyimiz qaytdi akalar. Namangan mashina bozori. Navbatdagi Gentra'm. Aka sotildimi, qaytdimi? Qanchaga? 14100 ga. Yili necha edi? 23. Yurgani? 27 ming. Kraskalari. Toza, metani bor, oldi orqa faralari. Zo'r, qutlug' bo'lsin. 3-paysi avtomat ekan akalar. Zo'r. Olganga, sotganga pulga baraka bersin. Navbatdagi trekkerimiz. Trekker sotildimi aka, sotilmadimi? Yo'q, trekker sotilmabdi akalar. Trekker sotildimi, qaytdimi aka? 16200 ga sotildi. Yil necha edi? 21 zavodskiy redlar. Zo'r aka. Zavodskiy redline akalar. 16200 ga sotilibdi. Qutlug' bo'lsin akamizga. Aka, Nexia sotildimi, qaytdimi? 9300 sotildi. Yili? 21. Yurgani? 53 ming yurgan. Trasalar qanaqa edi? Toza. Zo'r aka, qutlug' bo'lsin. Akalar, 4-paysi avtomat ekan, Cobalt diskalari bor ekan. Qutlug' bo'lsin akamizga. Nexia sotildimi? Sotilmadimi? Nexia'miz sotilmabdi akalar. Xo'p akalar, navbatdagi Gentra'miz. Sotildimi, qaytdimi aka? 9. Yili? 23. Zo'r aka. 13900 ga sotildi. 2023-yil 3-paysi avtomat qora Gentra'miz akalar. Sparkmi sotildimi? Yo'q, Spark sotilmadi. Matiz sotildimi aka? 3400? Yili? 2010-yil Matiz 3400 sotildi. Sotildimi aka? Sotilibdi. Damas nima bo'ldi aka, sotildimi? Qaytibdi Damazimiz. Namangan mashina bozor. Gentra sotildimi, qaytdimi aka? Sotildi, qanchaga? 9400 ga 2180 ming yurgan tayyor. Zo'r aka, qutlug' bo'lsin. Kraskalari? Toza akalar. 9300. Mersimi sotildimi, qaytdimi ekan? Sotildimi? 32 ga sotilmadi. 32 ga sotilmadi. Yili? 2008. 2008. Ma'lumotni berib yuboring. Endi to'g'risi. Beraring. Mashinamiz Akalar. Mercedes Maybach 2008-yili. Gapiravering. Ha, ma'lumotlarni beraring. Yili, yurgani? Pabegi 304, Aha. 22 qilingan. Aha. Boshqa joylar urilgan, chizilgan joyi yo'q. Tekis, Aha. kraskasini shu bo'yicha olganmiz, shu bo'yicha yuribmiz. Nomer qoldiraylik. 93lik Aha. 244 2218. Zo'r, aloqaga chiqishadi. Xo'p. Aytganingiz. Akalar sotiladi. Bemalol akamizga aloqaga chiqishingiz mumkin. Xo'p akalar, navbatdagi Malibu sotildimi, qaytdimi aka? Qanchadan? 9500 qilishdi. Qo'shsa beramiz. Ha, xudo xolisa. Nomerimiz 99lik 641 60 92. yili? Bo'l, aloqaga chiqadi aka. Kraskalari? Aha. Bo'l. Akalar, ushbu raqamga akamizga aloqaga chiqib, yana to'liq ma'lumotlar bilib savdo qilishingiz mumkin. Malibu sotilar ekan, 9.5 dan qaytdi akalar. Aka, Matizmi sotildimi? Qanchadan qaytdi? Sekin. Yuravering sekin. Metsi 800 dollarga beramiz. Bo'lishi banki bor. Nomerimiz? 94lik. Aha. 028 1100. Yili? 2010. 2010 akalar. Akamiz ma'lumotini eshitdinglar, telefon qilib, bilib olishingiz mumkin. Cobalt nima bo'ldi aka, sotildimi? 1200 kam bor. Yili? 24-23 ming yurgan. Nomer qoldiraylik. 99lik 259 4 Aloqaga chiqadi aka. Akamizga ushbu raqamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin akalar. 07 sotildimi, qaytdimi? Qanchadan? 3,5 million. Qo'shsa beramiz. Ha, qo'shsa. Nomerimiz
99'lik. Aha. 134, 21, 25. Yili 11. 11. Motor korobka zo'r. Aloqaga chiqishlar mumkin. Namangan moshina bozorimi aka? Bo'lgani sotildimi aka? Yo'q, bo'lgan sotilmadi. Nexia bir nima bo'ldi? Sotildimi, qaytdimi? Qanchadan qaytdi? 3000 dan qaytdi. Qo'shsa beramiz. Nomerimiz 99 Aha. 991 67 35. yili 97. krasalari Bo'lmadi. qo'lni asfishida akalar. Ma'lumotlarni eshitdinglar. Akamiz aloqaga chiqishinglar mumkin akalar. Namangan moshina bozorida. Xo'p akalar, Namangan moshina bozorida navbatdagi Malibu'miz ko'rishinglar mumkin. Aka sotildimi, qaytdimi? Qanchadan? 23-yil 21 ming yurgan, 26,5 mingga beraveramiz. Nomerimiz 33lik 427 to'rtta 0. qanaqasi Malibu'ni? Malibu X'i XL. Zo'r. Aka aloqaga chiqishadi. Ushbu raqamga akamiz aloqaga chiqib akalar yana to'liq ma'lumotlar bilib savdo qilishinglar mumkin. 06 sotildimi, qaytdimi aka? Qanchaga? 14,5 ming. 14,5 million. Yil nechi edi? 86. Zo'r aka, qutlug' bo'lsin. 14,5 millionga sotildi 06 mi? Nexia sotildimi aka? Qanchaga? Yili nechi edi? 2012 yurgani? Yurgan 260. Kraskalari? Kraskasi 20% bor. Zo'r aka, qutlug' bo'lsin. Akalar 4600 ga sotildi Nexia. Donus 1.6. Namangan moshina bozorida. Sizlarga imkon qadar narxlarni tanishtirishga harakat qilyapmiz akalar. Namangan moshina bozoridagi savdo natijalari. Xo'p akalar, Namangan moshina bozor navbatdagi Monzamiz ko'rishinglar mumkin. Sotildimi, qaytdimi aka? Sotildimi, qaytdimi? 14800. Yil nechi edi? 23. Yurgani? 8000 yurgan. Nechi paytda? Oxirgi paytda. Oxirgi paytda. Full paytda. Zo'r aka, qutlug' bo'lsin. Akalar, Monzamiz sotildi, ma'lumotni eshitdinglar. Oxirgi full pozitsiya Namangan moshina bozorida. Navbatdagi Cobalt'imiz akalar. Sotildimi, qaytdimi aka? Yo'q, sotilmadi Namangan moshina bozori. Endi gapirmay indamay ketgan kibrlarga o'zinglar nima deyishni bilasizlar akalar, e'tibor beramiz. Sizlarga imkon qadar sotilganlardan ko'rsatamiz. Aka, Nexia sotildimi, qaytdimi? Qanchadan qaytdi aka? 2800 dan qaytdi. 2009 410 ming yurgan. Trasso 1.6 motor. Qaytgan narxga qo'shsa beramiz, a? Qo'shsa beramiz. Aha. Yurgani qanchaga? 410 ming yurgan. Kraskalari? Kraska 15%. 15% bor. Nomer qoldiraylik. 99 392 1008. Aloqa chiqadi. Dokument tomonlama muammolar yo'q. Muammo yo'q. Gap yo'q aka. Akamiz akalar ma'lumotni eshitdinglar. Yana to'liq ma'lumotlar telefon raqamlari orqali bilib, bemalol savdo qilishinglar mumkin. Bermagan narxga ozgina qo'shinglar. Berib yuboradi. Aka, Nexia sotildimi, qaytdimi? Nexia uchun sotilmoqda akalar. Akalar, Spark'imiz sotildimi? Sotiladi. Yili 2019. yurgani 96 ming. nechi paytda? Ikkinchi paysi mexaniki konditsioner, lyuks konditsioner Qanchaga beramiz? 6,5 ming bo'lsa beramiz. Nomerimiz 94lik aha 440 4111. aloqaga chiqishadi. Akalar, ma'lumotni eshitdinglar, bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Nexia sotildimi aka? Qanchaga? 5600. 5600 yili 2015. zo'r aka, qutlug' bo'lsin. Krasalar toza. 5600 sotildi akalar, qutlug' bo'lsin akamizga. Martin sotildimi, qaytdimi? Qanchadan? Qo'shsa beramiz. 2400 dan qaytibdi. Nomerimiz 93lik 892 12 yili 2008. 2008 akalar, best ekan. Akamizga aloqaga chiqishlar mumkin. Sotildimi, qaytdimi? Yo'q, qaytdi 2500 da qaytdi. 2009 yili. Aha, yurgani? Yurgani 413 ming. Nomerimiz? Motor hadovoy zo'r, oldi orqa butun. Nomerimiz 93 yili 772 48 orqada ham bizniki 2010 sotildi u. sotildi. Qanchaga 24 sotildi? ga ketdi. Zo'r, qutlug' bo'lsin. 2,5 ga qo'shsa berasizlar. Akamizga aloqaga chiqishlar mumkin. Cobalt'imiz sotildimi, qaytdimi aka? Qanchadan? Yuravering sekin. Qanchaga beramiz? 8. Nomerimiz 93lik aha 598 86 98. yili 1819. 18-19 akalar. Akamizga aloqaga chiqishinglar mumkin. Matizimiz nima bo'ldi aka? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sotildimi, qaytdimi? Yo'q, sotilmadi. Baho bo'ldi-yu. Aka, Chiqarib qilishdi. pasaytirib qo'yamiz, ha, magnitofonni. Yili 2011 yurgani
Yurgani probye bilmayman, anaqa tablot uyning Qanchaga beramiz? Fondan avrot qilingan. Qo'ldan bo'ladi. 2008 oxiri. 208 nomerimiz 93 946 Aha. 70 20. aloqaga chiqishadi aka. Fondan avrot bo'ldi. Ishlarni ham ko'rishlar mumkin akalar. Zo'r. Aha. 9 zaslonka, konditsioner ishlab turibdi. Fondan shumkan avrot. Zo'r aka. Aloqaga chiqishadi o'g'lim aka. Aha. 10% kraskasi bor deydilar aka, akamiz aloqaga chiqib berib, to'liq ma'lumotlar bilib savdo qilishlar mumkin. Namangan mashina bozorida. Ko'p sotilibdimi aka? Sotamiz yili 25 4000 yurgan gazlari bilan. qanchaga beramiz aka? 12800 ga beraveramiz. Nomerimiz 97lik aha 251 1101. aloqaga chiqishadi. Ushbu raqamlarga akamizga aloqaga chiqishingiz mumkin. Namangan mashina bozorida akalar. Akalar, eshitdinglar, imkonida sizlarga sotilganlardan ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Xo'p, bittadan like fikringizni kommentariyada yozib ketishni unutmanglar. Keyingi bozorlar qanaqa mashinalar arzonlarini qilaylik akalar. Sizlar uchun xizmatdamiz. Namangan mashina bozoridamiz akalar. Like bosib ketishni unutmanglar.